Siz uchun ham dars qilish zerikarlimi? Har 5 minutda zerikib ketasizmi? Unda keling, sizga osongina dars qilish usulini o'rgataman 3 xil usulda. Demak, birinchi usul Pomodoro 25 ga 5 usuli. YouTube'ga kirasiz va siz shunaqa yozasiz, keyin o'zizga yoqqan bir videoni tanlaysiz. Keyin bundan siz 25 daqiqa fokus qilib faqat dars qilasiz, 5 daqiqa esa dam olasiz va bu holat taxminan 3-4 soat davom etadi. Qachon xohlasangiz, shunda to'xtatishingiz mumkin. Keyingisi lofi musiqasi bilan dars qilish. Bunda YouTube'ga kirib shunaqa deb yozsangiz, har xil sokin musiqalar chiqadi. O'zizga xohlagan bitta videoni tanlaysiz, ovozini pasaytirish, baland qo'yishni o'ziz hal qilasiz. Bu esa miyaga ancha dam beradi. Oxirgi uchinchi usul Study with me videolari. Bunda siz boshqa o'quvchi, boshqa odamlarning dars qilganini ko'rasiz va sizni miyangiz, ha, demak, boshqalar ham dars qilyapti, hammamiz birgalikda dars qilamiz deb o'ylaydi va fokus aniq jamlanadi. Ana shundagina darsingiz samarali chiqadi. Sizga ham o'qishga doir study videolar qiziqmi? Unda mani sahifam aynan siz uchun, obuna bo'lib qo'ying.